Ishqibozlari, mana kechagi o'yinimizda qoralarni hech kimga tushmay qoldi. Oqlarni kanalda o'ynaldik. Mana ukamiz kelibdi, yutib olgan ukamiz. Mana keling, uka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizni qushlaringiz mana, omonatingizni topshiramiz. O'yin qalay bo'ldi, o'yin? Uni yaxshi, shu shartlarni bajardik. Oson ekanmi, yutsa bo'lar ekanmi? Obunachilarga nima deysiz? Bosinglar, yutaylik mana, kattalar. Hozir endi keyingi o'yinimizni, mana shu videomiz, mana qoralarni o'ynaymiz hozir o'sha. Mana shu qoralarni o'ynaymiz, xudo xohlasa. Bunga ismga qo'ysak, Neradушkaga raqamga qo'yamiz. Давай, shunday shu videoni ko'rganlar do'stlaringlarga tarqatinglarda, katta shu kanalimga qo'shilib, kech payt xudo xohlasa bitta kommentariya yozib berasizlar. Omadinglar bo'lsa, mana shu kaptarni tekinga yutib olasizlar.